Assalomu alaykum Nurik Sudomovich. Bugun tabrik loyihamiz bir uyda bo'ladi. Oysha qizimizni 1 yoshi bilan tabriklaymiz. Umr yoshlar uzoq bo'lsin. O'qimishi bir qiz bo'lsin. Xudo xolasi oilasi nomidan tabriklab beringlar deb chiroyli qilib xudo xolasi tug'on kunini o'tkazib beramiz. Nurik studiya bilan birga bo'ling. Agarda sizlarga tabriklar kerak bo'lsa, pastdagi nomerlarga telefon qilsangiz, sizlardan ham farzandlaringizni, ota-onalaringizni Rossiyada, Qozog'istonda turib tabriklashingiz mumkin. Nurik studiya bilan birga bo'ling. Kanalga obuna bo'lib, like bosishni unutmanglar. Yangi videolarimiz kuzatib borasiz. Sog' bo'ling, salomat bo'ling. Bugun Oysha xonim tug'ilgan kuni ekan. Xudo shukr. Opasina, Taymirli shafqatli qiz bo'lgan. Vaqtim sarflab bo'lgan. Umri uzoq bo'lsin, shukr. Ukalari ko'p bo'lsin.100 yaşasın, bakıtlı kız bulsun, mertebesi belent bulsun, Kudayım. Mektepe varken yaş döylerine de kıyıp oturur gelmiş, Kudayım. Hoş kalemine hoş yakalarsın, hizmeti bilirsin, Kudayım. Bunların elinde oynak bir bir örgeyler. Hemen şimdi önümde yetti gel bana. Hoş
أخلاقنا شغلنا كرمك هم مجانا سبب كي دست خلاص يخشون جاي ماي إذا كبروا جاي كلوا كذا كوسن إذا تعلم أنا بعصر بين ترك تزار ما بزات بخل تخل تزار بالوار بوسن هم ما في دست خلاص يخشون جاي سن كتر كتر ما هم مجانا سبب سن نبغي نشوف أنا دوا كنا وطمنا كم سلام شكرا بخل بوعي زار I'm gonna go to the hospital.
I'm gonna make it.
Yarın oyuna gelin derdim var.
Диджей Шохруб. Ләбіңді бал бар, өзіңді қал бар, Юрекіңді әткен жүнге жай бар. Юзіңді ай бар, тенгсіз жырай бар, Ишкіңді менде қалы бай бар. Let's go.